Endi esa osmonga ko'tarilish vaqti keldi. Riktor kompaniyasi hayratlanarli bir yangilik bilan chiqdi. Ular mototsikl va dronni gibridi bo'lgan Skyrider X1 nomli uchuvchi transport vositasini taqdim etdi. Bu texnologik mo'jiza yo'l transportlaridan butunlay xalos bo'lishni imkonini beradi. Skyrider X1 avtomatik ravishda havoga ko'tariladi va qo'nadi. Eng optimal yo'lni esa o'zi tanlaydi. GPS manzilingiz va batareya quvvatiga qarab. Yana ham hayratlanarli tomoni, u ob-havoga va atrof muhit sharoitiga moslashadi. Xavfsiz va samarali parvozni ta'minlaydi. Xavfsizlikka alohida e'tibor qaratilgan. Yopiq kabina, 3 baravar sug'urtalangan boshqaruv tizimi va hatto qo'lda boshqarish uchun joystik ham mavjud. Favqulodda holatlar uchun parashyut tizimi ham bor. Hatto dvigatel ishdan chiqsa ham, u xavfsiz tarzda qo'nishni uddalaydi. Skyrider X1 2026-yilda bozorda paydo bo'lishi kutilmoqda va narxi taxminan $60,000 atrofida bo'ladi. Riktor yaqin kelajakda shaxsiy havo parvozlari oddiy holatga aylanishini bashorat qilmoqda. Endi savol, shunday uchuvchi mototsikllar o'zimizda ishlab chiqarilganida $60,000 ga sotib olgan bo'larmidingiz? Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bosib, obuna bo'lishni unutmang.